Adash so'zi qaysi so'zdan kelib chiqqanini bilarmidingiz? Adash. Bu so'z shakldosh so'z hisoblanib, ismi bir xil degan ma'noni anglatadi. Masalan, ikkimiz adashmiz, ikkimizning ismimiz bir xil ma'nosida. Bu so'z qadimgi turkiy tildagi ism ma'nosini anglatuvchi ad so'zining qisqa talaffuz qilinadigan shakli, ya'ni ad so'ziga dash qo'shimchasini qo'shish orqali yasalgan. Demak, addash. Keyinchalik d ning ta'sirida t undoshi d kabi talaffuz qilinadi, ya'ni addash. Vaqt o'tib, ikkita d undoshdan biri tushirib talaffuz qilinadi, ya'ni adash. O'zbek tilida qalin talaffuz qilinuvchi a unlilari qisqa talaffuz qilinuvchi a unlilariga almashadi, ya'ni adash, adash. Shunday qilib, adash so'zi qadimgi turkiy tildagi addash so'zidan kelib chiqqan.